Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'rguvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olaman. Xitoy Sharq Turkistonda tarixni burmalamoqda. Sharq Turkistonda bu yil qabul qilingan askar sonining ko'paytilishi diqqat qo'zg'amoqda. Angliya parlamentida Uyg'ur guruhi qurildi. Ishg'oliyatning azoblari mazmun qilingan zamonaviy san'at ko'rgazmasi. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Xitay hökuməti Şərq Türkistandakı nahiyələrini əsas qılğan asas qatlamda 10 min kişilik təşviqat fəaliyyəti başlağanlığı məlum olmaqda. Aqsu gezi tarqatqan xəbərə qaraganda, məzkur təşviqat hərəkətinin asaslıq məzmunu atalmış Şinjanның Jungo'nun ayrılmaz bir qismi ikənligini tonuş. Şinjandakı hər millət xalqının Junxa milləti bilan qandaş ikənligini tonuş. Şinjandakı hər millət mədəniyyətinin Junxa mədəniyyətinin bir qismi ikənligini tonuş qatarlıq məzmunlarını öz içigə alır ekan. Atalmış Uyghur Abnum Rayonluq Partikomi, Uyghur Abnum Rayonluq Partikom təşviqat bilimi qatarlıq organlar arqım-arqıdan maqala elan qılıb, Şinjanның qədimki tarixini hazırki vəziyyətdəki muqimlik xidmətinin ehtiyacı üçün xidmət qıldırışı lazımlığını alayida ta'kidlagan. Xitoy doiralari Sharq Turkistonda 3 milliondan ortiq Uyg'urni lagerga qamash. Lager sirtidagilarni millatim Junxa millati, vatanim Jungo. Men Jungoliq deganga o'xshash tashviqot harakatlariga qatnashtirish orqali ularga deganlarini singdirishga urinayotganligi ma'lum. Chet ellardagi kuzatuvchilarning bildirishicha, Xitoy hukumatı amdiki nishonni tarix sohasiga qaratib, tarixni siyosatga moslashtirish, Uyg'urlarni o'zining milliy va diniy kimlik engini yo'qotishga, tarixda qurgan mustaqil davlatlarni unutishga majburlayotganligini bildirmoqda. Xinhua agentligi atalmış Şinjan geziti qatarlıq Xitoy hukumat taratqullarining xabar qilishicha, atalmış Uyg'ur Abnum rayon miqyosida 2019 yillik askar qabul qilish xizmati 1 avgust kuni rasmiy boshlanadi ekan. Xabarda ma'lum bo'lishicha, bu yillik askarlik qabul qilish obyektlari asosliq oliy maktablarni bitirgan, oliy maktabga yangi kirgan o'quvchilar va yuqori o'qish tarixiga ega yoshlar asos qilinadi ekan. Qabul qilinish shartlarida oliy maktab o'quvchilarining terrorlikqa qarshi turish, muqimlikni qo'g'dashda ifodasi gavdalik bo'lgan yoshlarning va atalmış inqilobiy qurbonlarning farzandlarining oldin qabul qilinadiganligi eskartilib, bu yil Sharq Turkiston tavasidagi oliy maktab o'quvchilaridan askarlik elinish nisbati 50% dan, Urumchi shahri Qarmay shahrining 70% dan tuban bo'lmaydi ekan. Boshqa rayonlarda askarlik qabul qilish nisbati munosib holda o'stirildi ekan. Uyg'ur Abnum rayonluq doiralarining nima uchun bu yil qabul qilinadigan askar sonini ko'paytirganligi muhojiratdagi kuzatuvchilarning kuchli diqqatini qo'zg'amoqda. 24-iyul Angliya parlamentida jazo lagerlari to'g'risida guvohlik berish yig'ini o'tkazilgan hamda Uyg'ur guruhi qurilgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun Ayso apandi 24-iyul Angliya poytaxti Londonga yetib kelib, Angliya parlamentida uyushtirilgan Uyg'urlarning diniy vaziyati va jazo lagerlari to'g'risida guvohlik berish yig'ini qatnashgan bo'lib, Angliya parlamentida guvohlik berish yig'ini uyushtirilish bilan bir vaqtda, ya'ni yig'in xotimasida barliq partiya vakillarining ovoz qo'shishi bilan Uyg'ur guruhi qurilgan. Dolqun Ayso apandi guvohlik berish yig'inida so'z qilib, Sharq Turkistonning navbatdagi umumiy vaziyati, bo'libmi diniy sohadagi zulm va jazo lagerlaridagi eg'ir bostirishlar to'g'risida atrofli ma'lumot bergan. Londondagi Uyg'ur siyosiy aktivlardan Rahima xonim bu vaqtda to'xtalganda, oldi bilan Uyg'ur guruhining qurilishi uchun Angliyadagi Uyg'urlar, Dolqun Ayso apandi va boshqa kishilik huquq faoliyatchilarining 1 yildan ortiq tirishchilik ko'rsatishi bilan 24-iyul bu guruhining natijali qurilganligini, Uyg'urlarning Angliya parlamentidagi ovozi bo'lish rolini o'taydiganligini, shundaqla bir qism parlament a'zolarining Uyg'ur guruhidan o'rin olganligini, Uyg'urlar masalasining Angliya parlamentida doimo kun tartibda turishiga kafolatlik qilishini ta'kidlab o'tdi. Dolqun Ayso Angliya parlamentida Uyg'ur guruhining qurilishini o'xshash bo'lmagan partiyalarning Uyg'urlar masalasida parlamentda o'rtaq maydonda turishining boshlanishidan derak beradiganligini eskartdi. Falastinlik 64 nafar san'atchi G'azzaning Shalihat rayonida Isroil ishg'oliyatining elib kelgan azob uqubatlarini namoyon qilgan 160 parcha asr bilan zamonaviy san'at ko'rgazmasi ochgan. Ko'rgazmada rasmdan haykalgacha, fotosuratdan sahna san'atlarigacha bo'lgan ko'p xil san'at sohasi bo'yicha ulgulik asarlar ko'rgazma qilindi. Ko'rgazma mas'uli Baha Abudaya ko'rgazmaning taxminan 1,5 yil davomlashgan loyihaning mevasi ekanligini, falastinlik san'atchilarning maqsadlarining Isroil ishg'oliyatining azob uqubatlarini tushuntirish va yosh san'atchilarni zamonaviy san'at bilan tanishtirish ekanligini bildirdi. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.